Hellcar'dan bitta g'alaba, ikkita g'alaba, uchta g'alaba, to'rtta g'alaba. Faqat Hellcar'da qolish yo'q. Zo'r o'ynaysan, yutqazasan. Golda o'ynaysan, rom kamaydi. MVP'dan zo'r o'ynaysan, lekin yutqazasan. B'da bo'lsa Exploringni hech kim kamaydi. Rom bo'lganda les kamaydi. Gold bo'lganingda komanda perifarim bo'lib ketgan. Buni ustida bo'lsa 5ga 1 urushga to'g'ri keldi. Qolganlar bizga qochib ketdi. Midda zo'r o'ynadi, undan keyin push qildi. Romda o'sha gap. Romga o'yladim, qoldim. Midda o'ynadi, qoldik. Shunchaki. Va mana поражение. Frankda Romda o'ynab yuribdiman, MVP mana. Bitta MVP. Qolganmiz lekin MVP. Ikkinchisi. Siz yaxshi o'ynasangiz ham komandangiz yaxshi o'ynasa degan.